Yig'ladingmi? Hoy, Limjugon. Qara. Nimani o'chirishim kerak? Kechagi videoni o'chirib tashla deyapman. Maktab forumiga tashlagan videoingni aytyapman. Ammo kechir, buni men qilmadim. Sen emassan? Buni men qilmadim dedim. Sendan boshqa iflos bizni maktabda yo'q. O'zing nima deb o'ylaysan? Mendan boshqa Jugyonni o'tmishini kim bilishi mumkin? Ortimdan yur deyapman. Bundan faqat sen aziyat chekasan. Mendan keyin yomon xabar yozganni har birini o'ldiraman. Qaysi hayvon qildi buni?